Sirdaryo viloyati hokimligi. Mahmud Aliyev Akmal Azimjonovich 1974-yilda Farg'ona viloyatida tug'ilgan. Samarqand kooperativ instituti, Toshkent kimyo-texnologiya institutini tamomlagan. Mehnat faoliyatini Farg'ona tumani Matobat savdo aksiyadorlik jamiyati hisobchiligidan boshlagan. Bundan oldin u Vazirlar Mahkamasi mas'ul xodimi, Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumani hokimi, Navoiy viloyat hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimida ishlagan. 2022-yildan hozirgacha Sirdaryo viloyat hokimi vazifasini bajarmoqda. Uning o'tmishdoshi G'afurjon Mirzayev prezident maslahatchisi etib tayinlangani uchun ushbu lavozimdan ozod etilgan. Hokim o'z ishini xalq ichiga kirib borishdan boshlagan. Bu yangi tayinlangan rahbarlarga xos odat, lekin vaqt o'tgan sari qovun tushirishni boshlashadi. Hokim Boyovut tumanidagi Bekat mahallasi hududida joylashgan qabristonni ziyorat qilgan, jonliq so'yib kambag'allarga tarqatgan, mozordan chiqib Gulistondagi bozorga borgan, balandparvoz gaplar bilan xalqqa xush yoquvchi so'zlarni gapirgan. O'z fursat o'tib ijtimoiy tarmoqlarda Guliston tumanidan Bekobod tumaniga Sirdaryo daryosidan qayiqda suzib maktabga borib kelayotgan qizaloq tasvirlangan videolar tarqalgan. Toshkent viloyati Bekobod tumanida yashovchi Zamira Tuchiyeva eng yaqin maktab 30-40 km uzoqlikda joylashgani uchun Sirdaryo viloyati Guliston tumanida yashovchi qarindoshlarnikida yashab, shu yerdagi maktabga qatnaydi. Ya'ni Dushanba daryoni kechib, Bekoboddan Sirdaryoga o'tadi va shanba kuni yana qayiqda uyiga qaytadi. Bu mavzu internetda ancha muhokama bo'lgandan keyin viloyat hokimi qizcha yangi o'quv yildan boshlab Guliston Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazida akademik eshak eshish yo'nalishida o'qishini taklif qiladi. Markazda yotoqxona, 4 mahal bepul ovqat va IT'ni o'rganish uchun sharoit yaratib berilishi aytilgan. Shunday qilib qizaloq 6 sinfidan boshlab Sirdaryoni suzib o'tib maktabga qatnashish sharti bo'lmay qoldi. Xulosa, jamiyat bu katta kuch. U birlashsa barcha muammolarni ijobiy hal qilishi mumkin. Shunchaki loqayt bo'lmaslik kifoya. Bu hokimimiz ham avvalgilarga o'xshab byudjetdan milliardlab pul ajratishni yaxshi ko'radi. Viloyatda foto va video radarlar sotib olish uchun 3 milliard so'm ajratgan. Shuningdek, viloyatda tashkil qilingan chavandozlar maktabiga Sirdaryo universal qurilish loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli bino inshootini xarid qilish uchun yana byudjetdan 1 milliard so'm mablag' Milliy gvardiya Sirdaryo viloyati chavandozlar maktabiga ajratilgan. Hokimlik binosi uchun 1 milliard, shahar va tuman hokimlariga 16 treker uchun 4 milliard ajratgan. Maktab bog'chalarini isitish xarajatlarini hisoblash uchun 1.2 milliard so'm sarflangan. Hali isitish uchun emas, hisoblash uchun. Shuningdek, ipoteka kredit bo'yicha subsidiya olganlar uchun ham 1 milliard so'm ajratiladi. Boyovut tumani Tinchlik mahalla fuqarolar yig'ini hududini obod qilish, ko'kalamzorlashtirish va boshqa xarajatlar uchun 1 milliard so'm ajratgan. Keyinroq yana bir farmoyish bilan ushbu tumanga 500 million so'm ajratildi. Viloyatda xususiy sheriklik asosida isitish tizimiga o'tayotgan ijtimoiy soha tizimini modernizatsiya qilish bilan bog'liq loyiha smeta hujjatlarini ishlab chiqish va ekspertizadan o'tkazish xarajatlariga 1 milliard so'm ajratiladi. Yaqinda Sirdaryo hokimi bir kunda pul ajratish bo'yicha 6 farmoyish imzolagan. Unga ko'ra viloyatdagi 239 mahallada keksalar guruhi rahbarlarini moddiy rag'batlantirish uchun 145 million so'm beriladi. Guliston shahar Sayqal mahalla fuqarolar yig'inida uylari buzilgan 18 xonadon egalariga yangi uy to'lovi uchun 715 million so'm ajratiladi. Tuman va shaharlardagi tibbiyot birlashmalari kardiologiya bo'limlarini jihozlash uchun 600 million so'm. Yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar iqtisodiy va ijtimoiy muammolarni hal etish uchun 500 million so'm taqdim etiladi. Kasaba uyushmalari tizimiga qarovchi bolalar sog'lomlashtirish va aholi salomatligini tiklash markaziga jami 1 milliard so'm mablag' sarflanadi. Bundan tashqari Mirzo Ulug'bek vorislari tanlovi tuman va viloyat bosqichlarini o'tkazish va taqdirlash xarajatlariga 162 million so'm viloyat hokimligiga ajratiladi. Albatta, bunday saxiylik insonga yarashadi, qachonki mablag'lar o'z cho'ntagidan chiqsa. Lekin bu milliardlar hokimlarning tagidagi qimmatbaho mashinalar ham sizning, bizning hisobimizdan ajratiladi. Joriy yilning 4-may kuni hokim Akmal Mahmud Aliyev Xovos tumani Karvonsaroy mahallasida bo'lib, hududni obodonlashtirish borasidagi ishlar bilan tanishar chog'i mahalladagi yo'llarni, tomorqa va aholi xonadonlarini tozalashga obodonlashtirish xodimlari jalb qilinganiga, obodonlashtirish ishchilari sizlarga malay emas deya tanqid qilgandi.
Rais buva, tushuning, oriyat bo'lish kerak. Men sizning o'rningizda bo'lganimda obodonlashtirishga mahallamga kelmanglar, o'zim qilaman derdim. Shirin shahar obodonlashtirishi kelib, mahallangizning axlatini tozalab beryapti. Oriyat yo'qmi bu mahallaning, kattalarini, odamlarining? Siz Shiringa borib tozalab berasizmi? Hayotda qilmaysiz. Nima qilasiz menga bunaqa risovkani? Qilsin ana xonadon egalari. Mehnatga layoqatlilari bormi degan mahalla raisiga qarata viloyat hokimi. 20 ta xonadoningizdan men bitta xonadonda gul ko'rdim. 20 tasida bitta ko'rdim men. Qani Usmon ekib qo'yganingiz, qani Rayxon ekib qo'yganlaringiz, qani Nomoshon gul ekib qo'yganingiz. Shirin shaharni obodonlashtirishi kelib mahallangizni siz axlatni tozalab beryapti. Oriyati yo'qmi bu mahallani, ko'chalarini, odamlarini? Yo'qmi oriyatlari? Siz Shiringa borib tozalab berasizmi? Hayotda qilmaysiz. Menga nima qilasizlar bunaqa resurslarni? Chiqsin ana xonadon, mani egasi kim, mani uyda egasi kim? Farzandlari bormi? Baquvvati bormi bir? Mehnatga layoqatlimi? Nima ayollar ishlaydi bu? Yosh ko'p ayollar. Bu kimniki mani u tomorqa kimga berildi? Kim egasi? Nima chiqib qilmaydi u? Oriy chaqiring o'g'atni hammasi. Dokumentalikka yo'l ochib beryapti. Qiladi sizni, yana esa bor, yana keladi. Siz o'zini eshitgingiz, mashinasi kelayotir mutlaqo, unga rozimi? Lekin chopishdi, nimaga bular chopish kerak? Nimaga uyda egalari chiqmaydi? Hokim o'rinbosarlari: Umarov Abdurahim Abdulhamidovich, Sirdaryo viloyati hokimining moliya, iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari. 1985 yil Sayxunobod tumanida tug'ilgan. 2008 yilda Guliston davlat universitetini tamomlagan. Mirzayev Akmal Arziyevich, Sirdaryo viloyati hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari. 1971 yilda Samarqand viloyati Urgut tumanida tug'ilgan. Samarqand davlat arxitektura qurilish institutini, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini va O'zbekiston Respublikasi bank moliya akademiyasini tamomlagan. Mo'minov Erkin Akimalovich, Sirdaryo viloyati hokimining jamoat va diniy tashkilotlar bilan aloqalar bo'yicha o'rinbosari. 1969 yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkent davlat texnik universitetini tamomlagan. Tojiboyeva Nargiza Keldibekovna, Sirdaryo viloyati hokimining o'rinbosari, oila va xotin-qizlar boshqarmasi boshlig'i. 1974 yilda Sirdaryo viloyatida tug'ilgan. Guliston davlat universitetini tamomlagan. Ibodullayev Vohid Azizovich, Sirdaryo viloyati hokimining kapital qurilish, kommunikatsiyalar, kommunal xo'jalik, ekologiya va ko'kalamzorlashtirish masalalari bo'yicha o'rinbosari. 1979 yilda Samarqand viloyatining Paxtachi tumanida tug'ilgan. Buxoro oziq-ovqat va yengil sanoat texnologiyalari institutini va Toshkent arxitektura va qurilish institutini tamomlagan. Xo'jamov Bobur Alisher o'g'li, Sirdaryo viloyati hokimining o'rinbosari, investitsiya va tashqi savdo boshqarmasi boshlig'i. 1991 yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Toshkentdagi Singapur menejmentni rivojlantirish institutini va Kardiff metropolitan universitetini tamomlagan. Ismatov Bekzod Bozorboyevich, Sirdaryo viloyati hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari. 1981 yilda Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumanida tug'ilgan. Guliston davlat universiteti va Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini tamomlagan. Isakulov Shohruh Norqulovich, Sirdaryo viloyati hokimining turizm, madaniyat, madaniy meros va ommaviy kommunikatsiyalar masalalari bo'yicha o'rinbosari, turizm bosh boshqarmasi boshlig'i. 1991 yilda Sirdaryo viloyatida tug'ilgan. AQShdagi Newman hamda France universitetlarini tamomlagan. Siz tepadagi rahbarlardan qaysilarini tanirdingiz va nima uchun? Izohlarda yozib qoldiring.